Allohim, bu Ramazoni sharifda bizni xushnud ayla. G'azab va azoblaringdan uzoqlashtir. Amin. O'z karaming bilan ro'zangni komil ado etishimizga kuch-quvvat ber. Barcha mo'minlarga rizq ber. Barcha mazlumlarga najot ber. Barcha nochorlarga chora ber. Barcha xastalarga shifo ber. Amin. Butun dunyoda senga ishonganlarni ustun qil. Ular seni roziliging uchun harakat qilishadi. Seni roziliging uchun ishlashadi. Seni roziliging uchun gapirishadi. Ularni har ishlarida siroti mustaqimdan ayirma. Amin. Allohim, gunohkor bandalaringmiz. Gunohlarimizni, xatolarimizni o'zing kechir, Allohim. Amin. Amin.